Urganchda aylanib yurgandik, ona stadionning oldidan o'tsak, odamlar to'palanib turgan ekan. Men aytdim, nima bo'lyapti? Rivaldo kelganmi? Desam, Ulug'bek kelgan deb qolishdi. Ichkariga kirdim amallab, kirsam 15 ming odam ketadigan joyga bir 20 ming odam bor ekan. Endi odam deb ham bo'lmaydi, qizlar ekan bari. Hammasi Ulug'bek orqasidan qizlar yurgan ekan. Men aytdim, Ulug'bekka orqangdan muncha qizlar kimga o'xshading san desam, dadamga o'xshadim dedi. Haqiqatan maqtovimni ham orqalaridan hozirgacha qizlar shuna yugur yuradi, kelibdi siz bilan rasmga tushay. Amani rasmimni nima qilasan? Sen shu bolalarimni qo'rqitaman uxlamasa deydi. Ulug'bek Sobirov qo'shiqlaringiz. Salomat bo'ling. Keyingi kiyimni almashtirguncha biz sizlar bilan gaplashib turamiz. Endi Sobirovlar sulolasi menga begona emas. Shuning uchun Ulug'bekni bu to'yi, muxlislari oldidagi to'yi desak bo'ladi. To'yga to'yana bilan degan, men quruq qo'l bilan kelganim yo'q. To'yana qilib Ulug'bekni muxlislariga men shogirdimni olib kelganman. To'yanani qabul qilib olinglar. Nodir Hayitov, Guldiroz qarsaylar bilan. Marhamat. To'yanani qabul qilib olinglar. Nodirjon Hayitov. Nodir Hayitov. Ana mana shunaqangi qiladigan odatlari bor. O'padi ki. Balko! Ana. Xohlagancha, xohlagan joydan mana shunaqa o'padigan odati bor. Nodir Hayitov, men e'tibor bermayman ekanman, bir narsa kallama kelib ketdi. Nodir Hayitov, familiyang? Ha? Nima bu Olmaxon Hayitovga kim bo'lasan? Emman bo'ladi. Emman? Ha? Olmaxon Hayitovmi? Yo, Olmaxon Hayitov degan meni ham ammam bor. Ha. Ustozga niyat qilib ammam ismini qo'yishganda ustoz. Ha, men u nariga Olmaxon opani aytibman. Samayhi! Yaxshimisizlar? Deydi-ku, shu kishini aytibman. Ha. Ha, shogird, ustoz. Sizlarga hozir ustoz va shogird o'sha televizorda ketadigan nimaga? Voy! Mana olmapam. Mamut. Mana olmapam. Sen bilmeysen Mamut. Bu olmapam yani emmem bu kişiye. Bu ya bu kişiye emmem mi? Ya kitap emmem var. Bu şagirdim. Ben ustaz obrazı. Demek ustaz ve şagird o işte televizyondan göre digen narsayla ki. Hazır parodiyem. Ben ustaz ben sen şagird. Şagird. Niçin sizni sahnaga taklif etsem? Çıka kalmayı lamatsa kıladırsız. Uzur, 1 gigabayt qonimdan keching ustoz. Yana takrorlansa sahnadan udalit qiladirman. Xo'p bo'ladi ustoz. Ustoz Piri Komil shogirdi noqobildan so'radi. Qani aytingchi shogird. Maymun nima uchun maymun? Bu savolingizni javobini bilmaganimdan xijolatda men bratan. Hech ham xijolat bo'lmangiz, men boshqa maymundan so'raydir men. Qani aytingchi shogird, ot bilan ignaning farqi nimadadir? Izdivatsiya qilyapsizmi ustoz? Axir ot katta, igna kichkinadir. Farq shundadir ustoz. Topolmadingiz. Ot bilan ignaning farqi otga avval sakrab keyin o'tiriladir. Ignaga o'tirib keyin sakraladir. Ustoz, ot haqida yana savol bersangiz. Yaxshi ot kegin chopadir degan maqol bor. Yaxshi ot nima uchun kegin chopadir? Chunki yaxshi ot radardan qo'rqadir. U yomon otlarni oldinga o'tkazib, so'ngra ular radarga tushgandan keyin o'zi chopadir. Xullas, antiradar sifatida foydalanadir ustoz. Barakalla. Barakalla. Ustoz, uylanay desam xotin topolmayapman. Qayerdan topsam bo'ladir? Ras xotin izlar ekansan, internetga adnoga kir.
İr sıraganlar adnodadır. İnçünün hatın sıraganlar ham andadır. Ustaz. Labbay. Uzun hatın tanlağında kaysı tamamına köprak itibar birmaklık lazım. Kellesiğe itibar birmak lazım. Hatın kellesini on tamamına kılsa demek o eriden korkmaydır. Hatın eğer kellesini çap tamamına kılsa o ham eriden korkmaydır. Eğer hatın kellesini arka tamamına kılsa demek o ham eriden korkmaydır. Umuman kellesi bar hatın eriden korkmaydır. Ustaz, menga erler hakkında, erkekler hakkında ham savol berin kız. Qani aytingchi, erkeklerning qayerda sochi eng jingalak bo'ladir? Bila olmagayman ustoz. Afrikada esingizdan chiqarmang. O'zini kasalga solib imtihonga kirgan shogirddan ustozi so'radi. Shogird aytingchi, fizik olimi Newton nechanchi yilda tug'ilgan va qaysi qonunni yaratgan? Fizik olimi Newton 1000-zinchi yilda shahrida tug'ilgan va u degan qonunlarni yaratgan ustoz. Barakalloh. Galdagi savolimga ham shunday javob bersangiz bahongiz a'lo bo'ladi. Aytingchi, nechanchi yilda sodir bo'lgan? Uzr ustoz, tarix haqidagi bunday kuchli savolingizga javobim yo'qdir. Ozgina betob menda ustoz, betobman. Ko'rinib turibdir. O'zi kasallar ichinda priyatnisi bormi? Kasallar ichinda eng priyatnisi bu qichimadir. Qancha qashlasang shuncha xush yoqadir. Kasallar ichinda eng neprijatnisi bu gemoroydir. Na o'zing ko'ra olursan, na birovga ko'rsata olursan. Ustoz, aytingchi, ko'zi bor ko'rmaydir. Qanoti bor uchmaydir. Tumshug'i bor cho'qimaydir. Xuddi qarg'aga o'xshaydir. Bu nimadir? Samolyotdir. Topolmadingiz ustoz. Ko'zi bor ko'rmaydir, qanoti bor uchmaydir, tumshug'i bor cho'qimaydir. Xuddi qarg'aga o'xshaydir. Bu o'lgan qarg'adir. Shu qarg'a o'zingdir. Ustoz, menga yordamingiz kerak. Bajonidil. Men Xorazm lazgisini chet tiliga tarjima qilib dunyoga olib chiqmoqchi bo'layapman. Barakalloh. Xo'p, yaxshi ish bo'libdi. Bo'lmasa, rus tilinda menga ozgina yordamingiz kerak. Bor. Bajonidil. Hay omon, ey omon. Hay zdarov, ey zdarov. Asiram benavoyam giriftoram omon. Ha, asiram benavoyam zalojnitsa bez muzika omon. Baland tog'lar, baland tog'lar. Visoki gori, visoki gori. Qorli bo'lar, qorsiz bo'lmas. Lavina pasna, sila pasna. Yigit boshi omon bo'lsa, molli bo'lar, molsiz olmas. Если мужик здоров, у него будет много коров. Ozodbek Nazarbekovdan ustoz. Bemalol. Atrofingda men sarson. Vakrug tebya ya sarson. Sarsonni ham tarjima qilib bering. Vakrug tebya begu kak sabaka. Alyakinski. Alyakinski deganingiz nima degani? Atrofingda alakani itiday sarsonman degani. Chiroylisan hammadan. Ты красивая, как Баба Яга.
Aytın sen menga kaçan sevaman deb aytasan. Скажи ты меня когда спишь со мной? Zir yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Бегущий сзади тебя, как группа шахзод, толпа войдет, как Хусейн Болт. Nima deganingizni ustoz hozir tushundingizmi? Hamma tushundi. Hussein Bolt bu dünyada eng tez yuguradigan rekordchi. Atrofingdagi shahzodalar o'sha rekordchi Hussein Boltda yuguryapti deyapman. Ha, ustoz, bu yerda yoshlar ko'p ekan. Ha? Yoshlar bobidan ham. Mana bu yerda do'stimiz Ulug'bekni ustoz konsert dasturida zo'r o'tkazdi. Avvalan bor do'stimiz Ulug'bekka salomlar, salom tilaymiz. Qaramayda bo'lgan zolimiz Ulug'bekni haqiqiy bir shunavandalari bugun tashrif buyurdilar. Do'stima ijodiy parvozlar tilayman. San'at do'stlarida bulbuldek qadrli xushnafas doimiy san'atkor bo'lsin. Ustoz san'atkorlarimizni yo'llarini bersin. Tabriklaymiz do'stim. Men bolani kasal qilib ti uchilsya Dubai. Поэтому я болею спидом вай-вай. Болды, болды, кинама. Хватит, хватит, хватит. Токатым не снама. Еще хватит, хватит. Кунады деп ойламаген энди мене алдама. Конкретно хватит. Энди санга токка чыкып, гүлләр узып ким берады? Йыгламасам иложи йок. Узун болып кетти бу. Энди санга гүлләр узып ким берады? Жумагүл. Теперь тебе вот цвети жумагүл. Тебе жалко цвети жумагүл. Тебе дам кактус жумагүл. Тебе дам гузаполя жумагүл. Ух, без вафо. Жумагүл. Tushundim ustoz. Tushundingmi? Man bo'lmasam qo'shiqlarni ro'yxatini tuzib turay. Mana bu nima hofizni ham ashulalarni eshit. Ulug'bekdan ham. Ulug'bek Zoberdim yaxshi ashula. Pervod qil, keyin aytamiz. Rahmat bo'ling. Rahmat. Yana bir bor sevimli jiyanimizni tabriklaymiz. Zokir aka, siz ham ijodingizga ijod. Rahmat, sog' bo'ling, gulni qabul qilib oling. Omon bo'ling, rahmat. Og'abek bilasizmi, menga Ulug'bekdan anavi qo'shig'i yoqdi. Otni netaman, doya otni netaman dedi-yu. Dediga qoyil qoldim Ulug'bekni. Ot menga kerak emas, tog'a deyapti. Tog'ami doya? Doya tog'a. Doya tog'a, tog'a deyapti. Otni nima qilaman? Qizingizni bering deyapti-da. Dediga qoyil qoldim menlik. Albatta, endi Xorazmda uncha otni yaxshi ko'rishmaydi-da. Nima? Qizingizni bering deydi, ot kerak emas. A Ulug'bekni o'rnida mana Toshpulat Matkarimov bo'lganda otni olardi, Toshni. Albatta. Sağ bo'linglar. Hop. To'g'risida Ulug'bekka ot nima kerak? Uni mashinasi bor. To'yga ot bilan borib bo'lmasa. Tasavvur qilinglar, u Urganchdan Xivaga to'yga aytilgan otdan borsa, otda. Orqasida raqqosa o'tirib olgan. Aravada sastab. Push, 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 push. Kirib boradimi? Malades, dediga qoyil qoldim. Otni nima qilaman deyapti, doya deyapti. Qizingizni bering menga deyapti. Talabalardan talab bo'pti. Talabalar bormi? Balkondamisizlar? Bilaman. O'zim ham 4 yil o'tirganman yo'qda. Gavio. Sog'lig'i yaxshimi? Ishtaha qanday? Ishtaha. Yaxshimi? O'zgaradagida bittasi aylanib yursa, bir talaba aylanib yursa, qishlog'idan bir odam tanib qopti. "Ye, Qo'shqordi o'g'li qo'zimisan? Uncha ozib to'zib ketibsan, arriqlab ketibsan, zo'rg'a tanidim. Va bunaqa arriqlabsan, bir o'zing yolg'iz yurma. Nimaga desa, "A seni ko'rganlar, tanimaganlar arvoqni bo'ylashi mumkin" debdi. Haqiqatan endi talaba ozadi-yu. "Ha, endi talabachilik obo" degan ekan. "Ya, gap yo'q. Malades. Qalay, sog'liging yaxshimi? Ishtahang bormi?" desa, "Talabani ishtahadan boshqa yana nimasi bor?" debdi. Mana doim tayyor mana.
Nigana ekan? Ya gap yo. Mana uni olib qo'y desa, "Ya, amaki, meni uyaltirmang, pulim bor" debdi. "Ya, al, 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 uyalma, al, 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 al. Ya, xijolat qilmang, amaki, xijolat bo'lma, bu senga emas, domlalaringga." Domlalarga bo'lsa hoziroq qo'shasiz debdi. Tug'ilgan kunimni qilaman deb domlalarni ham chaqiraman debdi. Ha, undan esa qolganini dadang qo'shadi debdi, bu ham puxta ekan. Yaxshi o'qisang, topgan tutganing o'zingniki bo'ladi. Yaxshi o'qib olam, yaxshi o'qigin, hech qachon chalg'imagin bolam deb tayinlab, "Maladets, agar nima qilsang, mana shu pullar hammasi yoningda qoladi. Alo o'qisang, topganing o'zingga bo'ladi bolam. Hech joyga pul sarflamaysan bolam" deb tayinlabdi. "Hay, mayli. Endi talabachilik haqiqatan nimada zo'r davr. Zo'r davr. Bizan davrimiz bilan bulan davrini 20 na osmoncha farqi bor aka. Biz masalan qiynalardik, avtobus kutib qiynalardik bizan davrimizda. Aslida hozir qadamida oyoqni ko'tarsangiz ham mashina to'xtaydi hozir. Ha, bizan davrimizda juda qiyin edi. Keyin ko'p talabalar pastdan ham ovoz chiqyapti talaba deganda, uni juda boylari ko'p talabalarning ichida hozir. Ha. Mana. Men buni qaydan sezdim? Bitta institutga borib, ana bu mashinalar turadigan stenkiga qarasam, e'lon yozilgan ekan. "Hurmatli talabalar, mashinalaringni tartib bilan qo'yinglar, domlalarning velosipedi sig'may qolyapti" deb yozilgan ekan. Talabalar hozir boy, sizlar boy sizlar. Mashina ham bor, shaxsiy ham, avtobuslar ham ko'payib ketdi, mashinalar juda qulay sizlarga. Odamning havasi ketadi, boshqatdan talaba. Ammo bizga mana talaba bo'lganlar aytsin, bizning davrimizda avtobus kutardik. 150 kişi kutup dursa bitti avtobus gelirdi. Onu hem içi tuğla, tohtamayı utup giderdi. 500 metre nereyde tohtardı, yugurup da bargınızca bitti adamla düşürdü, sür var adı yakara. Yine kayıtıp gelersiniz. Kutu götürüp biz kutu danışınlaka halat, 300 kişi astronopkada yığılıp gitken bitti avtobus geldi de talebelik payetimizde. Kep ikele yeşikini hem açtı. İyendi 150'den adam bittiden yeşikliğe karar. Yopirildi, hiç kim çıkalmaydı. Sababı bir modnitsa talaba kız kundalang bo'lib qolgan eshikka o'zi ham çıkalmaydı, boshqalarni ham o'tkizib yuborilmaydi. Çünkü o modni kiyinaman deb o'zini o'zi qiynab qo'ygan ekan. Mini ham har xil bo'lar ekan. Buni yubkasi mini, mini, mana mini degan yubka ekan. Unda oyog'ini ko'tarib bo'lmasa ekan, orqa ochir to'polon bo'lsa, dedi-yu, chiqalmasdan yubkasidan bitta tugman chiqardi. Ikkinchisi, to'rtinchi tugmani chiqarganda orqada bir surxondaryolik kursdoshimiz turuvdi. Jo barzangi bola jahli chiqib ketdi, asabi chidamadi, inqillab o'rganiga, "Ye, chiqsang chiqday!" "Inqillaysan, buksavat qilasan" dedi. Oldiga kelib, "Og'ayni yaxshi emas, noto'g'ri qilding, qiz bolaga bunaqa muomala yaxshi emas" desam, menga qarab baqirib ketsa bo'ladimi? "Nima yaxshi emas, yaxshi emas, shimimni to'rtta tugmasini chiqarib tashladi, yaxshi emas" bizan talabaligimiz qiyin edi, sizlarga mazza aytib qo'yay, to'g'risida yaxshimi balkon? Balkonda bilasizlarmi kimlar o'tiradi? Balkonda eng sog'lom odamlar o'tiradi. Eng baquvvat odamlar balkondan bilet oladi. Keyin eng aqlli odamlar balkonda bo'ladi. Chunki isbotlab beraman gapimni. Chunki balkondagilar arzimagan pulga bilet oladi, san'atkorning boshini ham ko'radi. To'kilgan sochini ham ko'radi. Boshining ichida bitini ham ko'radi bo'lsa-da. Bitta notomoni bor, bular ana soch to'kilgan san'atkorlarni tanimaydi. Yuqoridan sochi yo'q san'atkorlar xuddi nog'oraga o'xshab ko'rinadi. San'atkorning eng yaqin do'stlari balkonda bo'ladi, chunki do'st boshga qaraydi. Dushman oyoqqa qaraydi. Birinchi qatordagilar, o'tirishga bular dushman bo'lib qoladi. Bu to'g'ri emas ekan. Endi balkonda doim ko'radigan san'atkorlarni hali muxlislar san'atkorning yuzidan emas, boshidan taniydi. Birinchi qatorda doim ko'radigan muxlislar tizzasidan tanir ekan san'atkorlarni.
Çünkü o'zim ham ko'rganman, birinchi qatorda faqat san'atkor tizzasini ko'rish mumkin. O'zining boshini ko'raman desangiz, yuzini ko'raman desangiz, bo'yiningiz og'rib qoladi. Shuna bitta ko'ramanda qaysi artistligini keyin tizzasiga qarab qo'shig'ini eshitib o'tiraman. To'g'risida. Ki sinab ko'rdim, to'g'risi sinab ko'rdim. Sinab ko'rdim. İkkita san'atkorni nima tushirdim-da rasmga. Keyin o'sha doim birinchi qatordan ko'radigan muxlisga aytdim, tanisangiz ayting qani, mana shu qaysi qo'shiqchini tizzasini rasm etsam, shuna qaratdi, topdi vey. Bu qo'shiqchi emas, qiziqchi. Bu sherigingiz Ortiq Sultonov, shohroq qiziqchi, mana bilinib turibdi dedi. Men aytdim, qiziqchiligi mayli, shohligini qaydan bilding sen? Mana tizzasiga qarang, yedirilib ketgan dedi. Mana bu doirachini rasmini toping qani, qaysi doirachi desam, shunday qaratdi. Bu doirachi emas, o'zingizni tizzangiz-ku bu dedi. Qaydan bilding sen? Mana diyarli foydalanmagansiz tizzadan dedi. Qarasam orqadan shogird sotayotgan ekan bu kishi, qanqillatib urayotgan ekan. Haqiqatan, talabalik haqida gaplashayotgandik. Haqiqatan talabalikda odam bir arg'ilaydi. Lubay kishi mana 90% odam talaba bo'lgan aytsin. Men o'zimni ham bir rasmim bor ekan talabalikda paxtada tushgan ekan. Men qaysi kun topib oldim. Qarasam haqiqatan o'zimni o'zim zo'rg'a tanibman. Xotin kelib qoldi. Men aytdim, mana shu artistni agar topsang kimligini 100 ming so'm beraman desam, shunaq qaratdi, G'iyos Boytoyev dedi. O'g'ilcham yugurib keldi. Men topaman dada, men topaman dedi. Qara, top desam, Jahongir Fozilxonov dedi. Jahongirga aytsam kuladi. Aka, rostdan ham yoshligingizda menga o'xshaganmisiz dedi. Men aytdim, ha, chirishtur xunaga bo'lganman dedim. Aka dedi, odam yoshligida qancha xunuk bo'lsa, katta bo'lganda shuncha chiroyli bo'lar ekan. Ha, men yoshligimda rosa xunuk bo'lganman dedim. Aytdim, o'zingni umuman oldirmabsan dedim. Shunaqa hazilkash bo'ladi. Uni birinchi ko'rganimda shunaqa ta'sir qilgan. Jahongirni mana shu sahnaga Jahongir Fozilxonov deyishdi, men ham shu yerda o'tiribdim sizlarni oralaringda. Yugurib chiqdi-da, bu qiziq bola ekan bu. Odamlarga salom bermadi, hech kimga qaramadi. Ki birinchi gapirgan gapi, eshitmayapman, balkon dedi. Bu balkon, eshitmayapman dedi. Balkon ham tilga kirib, eshitmasang lorga bor, quloqingni yuvdir dedi. Balkonni gapirganini birinchi marta mana shu yerda ko'rganman. To'g'risi. Yo, balkon qiziq ekan, men aytdim, ha, sahnada shunaqa deydi desam, yo, Jahongir bilan shaharga yursangiz ham shunaqa ekan. Qancha balkonni ko'pini ko'rsa, u mazasi qochib qolaverar ekan. O'zbekiston mehmonxonasini oldiga kelib, balkonlarning ko'pligidan shaytonlab qoldi. Eshitmayapman balkon, eshitmayapman. Dedi, ikkinchi qavatda balkonda bir barzanga turgan ekan, hozir eshitadigan endi eshitasan dedi. Surdi quyon aka dedi, qochib ketdik keyin. Haqiqatan san'atkorlar bilan hazillashamiz. Juda ham ajoyib san'atkorlarimiz bor. San'atlar ekosistemasi yana bir ajoyib san'atkor yetishib chiqyapti, xudo xolasi. Muxlislarimizni o'zlari aytib bergan voqealar, bo'lgan voqealar o'zlariga ko'proq qiziq ta'sir qilar ekan. Mana bitta Qashqadaryolik bitta o'rtog'imiz aytib berdi, bo'lgan voqea. Captiva olibdi-da. Captiva olibdi-yu. Endi odam shunday xursandchiligida eng qadrdon do'stini eslab qoladi. Qadrdon o'rtog'i bor ekan, yoshlikdan birga katta bo'lgan. Endi u velosipedam olmagan. Yoniga o'tqizib olib, Captiva'ga, yangi Captiva aylanib, Toshkentga aylanib yursa, qishki kunida sovuq, sovqotishgan. Endi Captiva'ni bitta knopkasini shunday bossangiz, o'tirgan o'rindig'ingizni qizdiradi, ichida spiral joylashgan. O'shani shunday bosdida, hozir sidining qiziydi deb buni ogohlantirmadi, sizda ham bo'lmagan, xayolda ham gap-gap ketaversam deydi, voy o'rtog'i bezovta bo'lishni boshladi. Yaqqa, yaqqa yon boshlashni boshladi. Ha, nima bo'lyapti? Desa, voy, menga qara debdi. Bu Captiva'ning sidinasi qizib ketyaptimi? Yo, sen Captiva olganingga meni ketim kuyyaptimidirmish. Bittasi kepti, xotinni oldiga hovli qilib kepti, xotin, chaqaloq topib oldim. Chaqaloq topib oldim, xotin, qara, chaqaloq topib oldim. Boqib olamiz, xotin, boqib olamiz degan ekan. Qanaqa boqib olamiz? 10 ta farzandimiz bor, olib borib bering kerakli joylarga. Yo, xotin, 10 ta bolamiz bor, lekin hammasi qiz. Qara, ochib qara, qani o'g'il bola bo'lsa, o'g'limiz ham bo'ladi. Qara, qara desa, xotinimni ochib qara, voy dod debdi. Ha, qiz bola ekanmi? Sen negir ekan debdi. Tez joyiga olib boring, tez, boshqa ko'zim ko'rmasin. Olib keting desa, shoshma xotin, kallani ishlatish kerak. Boquraylik katta bo'lsa bolalarimizga ingliz tilini o'rgatadirmish. 3 ta amakilar chet elga tomoshaga borishibdi, Tailandga.
tamasha qilishgan bittasi shohroq ekan, bir chiroyli juvonni ko'rib qoldi. Mana qizni qara, chiroyliligini desa, bittasi bor ekan, bu hoja aka ekan, buni desa, yo, qara bo'lmaydi debdi. Qizlarga qara bo'lmaydi bu qizlarga debdi. Yo, mana buni sen qara, mana bu mini mini ko'tozi ham degan, qara bo'lmaydi debdi hoja aka yana. Qara bo'lmaydi degan ekan. Yo, buni qara, vash kiyim yo'q-ku, qara bo'lmaydi. Degan ekan, toza asabiga o'ynabdi-da. Hali uchinchisini chaqirib chiqdi. Ey, bu yoqqa debdi. Mana qizlarni qara, chiroyligini mana shularga qara desam, hojaga qarab bo'lmaydi deyaptilar. Shu qizlarga qarab bo'lmaydimi? Faqat svarkaga qarab bo'lmaydi. Qizlarga qarasa bo'laveradirmish. Er xotin aylanib yurishgan ekan, eri endi romantika qilaman deb xotiniga o'zini ko'rsatmoqchi bo'ldi. Mana shu toshni shu daraxtga tegizolmayman debdi. Yo'q degan ekan. Shunday otgan ekan, baxt tasodif deydi, baxtsiz endi daraxtga tegmabdi-yu, bir ikkinchi qavatni derazasini sindirib, tosh ichkariga kirib ketibdi. Endi vijdonlari qiynalib, er xotin bu yoqdan aylanib kelib, o'sha uyda egasini chaqirsa, ichkaridan bir div sifat odam chiqibdi aka. O'sha odamzodni tugashi-yu, devni boshlanishi ekan. Xuddi ona pusta edi, ko'kragiga yopishtirib qo'yganda, yarim-yarim ochib tas chiqib ketdi. Xunugimish, valyub go'zalimish uni oldida. Shunday turganimish. Eshitaman degan ekan, derazangizni men sindirib qo'ydim aka, uzr, mana shu toshni men otuvdim, endi qancha puli bo'lsa to'layman, xohlasangiz to'g'irlab beraman degan ekan, ya, sen shunga keldingmi debdi. Yonida xotinni ko'rib, ha, shunga vahima, vahima, hech qanaqa vahima joyi yo'q, men sizlarga yaxshilik qilishim kerak debdi. Hayron qopdi bekasi, nimaga bizga yaxshilik qilasiz? Men shuncha vaqt mana ko'zani ichida yotgan jinman. Alovdinni sehrli chiroqdagi jin bor-u, o'shani amaksi bo'laman debdi. Mana shu ko'zani ham sindirding san debdi, o'shaning ichidan men xalos bo'ldim. Endi tilagingni, uchta tilagingni bajaraman desa, erini tizzasi qaltirab qopdi, shu orzu qurar ekanda. Birinchi tilagim 1 million dollar debdi. Ha, bo'ldi, ertaga hal bo'ladi. Bugunchi desa, ertaga hal bo'ladi, men hali razminka qilganim yo'q debdi. Mashina zo'ridan bo'lsin degan ekan, bo'ldi, ertaga u ham hal bo'ladi debdi. Zo'r uchastka bo'lsin debdi. Ha, u ham ertaga hal bo'ladi, hammasi ertaga qo'lingda bo'ladi degan ekan. Ha, endi bitta shartim bor debdi dev. Endi mana shu ancha vaqtdan beri zerikib ketganman. Singlim, endi siz debdi o'pib qo'yaman debdi. Eri mayli bemalol degan ekan xotin, "Ey, tun nima deyapsiz? Yo, menga qara, qara shuncha narsa beryapti, sen unaqa jolik qilma. O'pibsan yetar, yuvsa ketar, hech narsa qilmaydi. Men hozir eshik tashqarisida turib turaman, dev aka." Shunday chiqqan ekan, dev sekin oligan oldiga kelibdi-da, xotinni oldiga, "Menga qarang, eringiz necha yoshga kiradi?" debdi. "Ha, 40 dan o'tgansa." 40 dan o'tsa ham hali ham ertakka ishonar ekan dermish. Bir yigit sovchi qo'ysa, xonadan 3 marta kelgan sovchilarga, "Bo'ldi, qizimiz sizlarniki. Bo'ldi, sizlar bilan quda bo'lmasak, kim bilan quda bo'lamiz?" deb 3 marta qaytarib yubor, 4-chi martasiga sovg'a, salom, podarkalar bilan uzuk halqa taqib ketaylik deb kelishsa, 4-chi kunida sizlarga beradigan qizimiz yo'q deb aynib qopti. "Ye, nimaga bunaqa deysiz? Odamni sharmanda qilmang. Nimaga sababini ayting" desa, "Ab bo'lajak kuyov shopir ekan-ku" debdi. "Aha, shopir bo'lsa nima qilibdi?" desa, "Damas haydar ekan-ku" debdi. "Xo'p, damas haydasa nima qilibdi?" desa, "Damasi metanda yurar ekan-ku" debdi. "Xo'p, metanda yursa nima qilibdi? Hamma hozir arzon bo'lgani uchun metanda yuribdi. Nima bo'libdi metanda yursa?" "Ha, metanda yuradigan shopirlarni men hayotini yaxshi bilaman. Ertalabdan kechgacha leva qiladi, kechdan ertalabgacha metanga ochirib ketiradi. Qizimiz bilan kim yashaydi?" debdi. Ya, kuchli yigit ekan, kuchli yigit ekan, oxiri shunga uylanibdi. Bir kun menga ko'rsatishdi, borsam turgan ekan, aytdiki, "Mana" dedi, "o'sha yigit" dedi Zokir aka, "o'sha yigit mana uylandi oxiri, mana ochirib ketiribdi. To'yi bo'lganiga hali 5 kun bo'lgani yo'q, metanga ochirib ketibdi, mana qarang" dedi. Men kelib, "Noshit kuyov" dedim, "5 kunlik kelinni uyga tashlab o'zing metanga navbatga turibsanmi?" desam, "Ye, aka, noshit demang, keliningiz mana mashinaning ichida o'tiribdi" dedi. Va uni qarasam, Damas'ta ichiga kakpalojni joy qilib olishgan. Kelin Damas'ta oynalarga seflarni ilib olgan. Menga qarab kelin salom qilib turibdi. "Ye, qo'sha qaring, baxtli bo'ling, kelin poshsha, baraka toping. Bu ahvolda qancha yashamoqchisiz?" desam, "Asal oyimiz o'tguncha" deydi.
Ya baraka toping. Agar mabodo birinchi farzandlaring o'g'il bo'lsa, otini metan qo'yinglar dedim. Hasan Husan bo'lsa, metan butan qo'yinglar dedim. Qiz bo'lsa, Zokir aka dedi. Men aytdim, qiz bo'lsa, propan qo'y dedim. Albatta bular hammasi hazil. Biz muxlislar bilan hech qachon didorimizga ko'z tegmasin. Yana bir bor davraga xushovoz xonanda ukamizni taklif etamiz. Marhamat, Ulug'bek Sobirov!